COVID-19 dünyanı özgertirib yuborgan ushbu kasallikning oldini olishda Olmazor tumani prokuraturası xizmat beminnat loyihasi doirasida shifokorlarga madad ko'ngillilar harakati hamkorligida muhim loyihalar amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbir orqali pandemiya sharoitida dastlab Olmazor tumani aholisi xususan bemorlariga ko'mak ko'rsatish maqsad qilingan edi. Endilikda xizmat ko'lami yanada kengaydi. Mutaxassislar tibbiyot yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar bilan birgalikda poytaxtimiz miqyosida bor kuch va imkoniyatlar safarbar qilinmoqda. Bemorlarga kislorod konsentratorlar qo'yilmoqda. Biz mazkur xizmatga chiqib ketayotgan ko'ngillilarga yuzlandik. Men hozir keyingi chaqiruv keldi. Yashnobod tumaniga yo'l olamiz. Fuqaro nafas yetishmovchiligidan shikoyat qildi. Borib ko'rib, bemorga yordam beramiz albatta. Kislorod konsentratorini ulab, ularning saturatsiyasini o'lchab, ahvollar yaxshilanganiga iqror bo'lganimizdan keyin shtabga qaytamiz. Diyorbek, aytingchi, har kuni nechta chaqiruvga chiqasiz? Kun davomida 2-3 ta chaqiruvlarga chiqamiz. Umumiy jamoa hisobidan kuniga o'rtacha 9-10 tagacha faqat konsentrator ulash amaliyotlarini amalga oshiramiz. Undan tashqari shifokorlarimiz tomonidan, jamoamizdagi shifokorlarimiz tomonidan onlayn konsultatsiyalar beriladi. Olmazor tumani 2-sektor binosida kunu-tun faoliyat ko'rsatuvchi ko'ngillilar harakati faoliyati diqqatga sazovor. Xususan shifokorga madad ko'ngillilar harakati tomonidan 146 nafar keksalar holidan xabar olindi. Keksalarning 75 nafariga tibbiy yordam ko'rsatildi. 150 oilaga tibbiyot vositalari, zarur dori-darmonlar, oziq-ovqat mahsulotlari berildi. COVID-19 pandemiyasi sharoitida Olmazor tumanida volontyorlik xizmati tashkil etildi. Asosiy vazifa har bir murojaat qilgan odamlarga tezkor kislorod konsentratorlar yetkazib berilyapti. Homiylarimiz ko'p, ular bizga dori-darmon, himoya qiladigan vositalardan yetkazib berishmoqda. Saxovatpesha homiylar tomonidan xizmat beminnat loyihasi doirasida 20 dona kislorod konsentratorlari hamda puls oksimetrlar sifatli tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida fuqarolarga foydalanishlari uchun berib kelinmoqda.